aksiyamizga ishonmaydigan odamlar uchun Instagram aksiya orqali kelgan mijozlarimiz Labo Damas'ga qo'ygan aksiyalarimiz uchun akalarimiz keldi. Instagram orqali ichkarida bir nechta mashinalarimiz bor. Bular ham aksiya Instagram orqali kelgan. Centaur mashinamiz propanlar, bu propanni yechib metan uстановка qilib bermoqdamiz. 330 talik taqib beramiz. 10X mashinamizga esa bunga metan qo'yib beryapmiz. 90 talik balon bilan Pasko 24x X original reduktorlari bilan Polsha original bo'lyapti. Bu 10X mashinamizga ham Instagram orqali kelgan bu klientimiz. Vodiydan kelgan, ya'ni Vodiydan akamiz kelgan X original Pasko 24x Polsha original miyalar bilan 90 talik balon bilan uстановка qilib bermoqdamiz. Nexia 3 mashinamiz. Bunga ham metan uстановка qilmoqdamiz. 4-pokoleniya bilan. İtalyanskiy reduktor Atonik bilan bo'lmoqda. Damas mashinamiz ham aksiya narxida 2,5 million so'm narxiga aksiya deb eshitganlar. Tagini perdalka qilib, Laydo original zapchastlari bilan uстановка qilib bermoqdamiz. Plankalariga alohida e'tibor berasizlar. Kraskalarni qoralab qo'yilgan 65 talik balon taqib qo'yilgan, lentalarigacha qoraytirilgan. Tashqarida bir nechta mashinalarimiz bor. Bularga ham aksiya narxida qo'yib berganmiz. Agar kimga shunday qulay, sifatli va arzon metan propan uстановkasi kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin.